Sizga 8 narsani aytaman. Agar shu 8 oddiy amalni bajarsangiz, Alloh taoloning izni bilan sizga katta kuch-quvvat qaytadi. Bu tuyg'u sog'lom tuyg'udir. Insonning o'zini Qur'on oldida kamchilikka yo'l qo'ygandek his qilishi bu yo'lning boshlanishidir. Tildan avval qalb bilan qaytish mana shu asosdir. Alloh taolo sizning xolis niyatingizni biladi. فإنه يعلم السر وأخفى. Bu xavotir Qur'on oldida kamchilikka yo'l qo'yishdan siqilish va yana unga qaytish istagi. Bu Allohning shukr aytish kerak bo'lgan bir ne'matidir. Siz hozir to'g'ri yo'ldasiz. Bu siz uchun yuksalish poydevoridir. Alloh sizdagi sog'inchni ham, uning kitobini qanchalar sevishingizni ham biladi. Endi sizdan talab qilinadigan amaliy qadamlarni boshlashdir. Men sizga 8 narsani aytaman, Alloh taoloning izni bilan. Agar shu 8 ta juda oddiy amalni bajarsangiz, sizga katta kuch-quvvat qaytadi. Alloh o'z rahmati ila va'da berganki, kim Qur'onga kelib, unga yuzlansa, u zot unga bu yo'lni oson qilib qo'yadi. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Birinchi ish, birinchi qadam. Allaqachon yodlaganlaringizni takrorlang. Yodlaganlaringizni takrorlash bu sizning sarmoyangizdir. Odatda ularni qayta tiklash oson kechadi. Bu jarayon sizni mustahkamlaydi va yangi yodlashga kirishish uchun ruhlantiradi. Menda bir taklif bor. Men e'tiborni Qur'onning qalbga eng yaqin bo'lgan qismlariga qaratishni maslahat beraman. Misol uchun, Baqara va Oli Imron suralari. Balki siz ularni yod olib, keyin takrorlashda susaygandirsiz va ba'zi joylarni unutgandirsiz. Bas, ularga qayting. Baqara surasi nihoyatda ulug'dir. Payg'ambarimiz alayhisalom u va Oli Imron haqida juda ulug' so'zlarni aytganlar. Bu haqiqatdan ham juda ta'sirli hadisdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Ikki nurli surani, Baqara va Oli Imronni o'qinglar, chunki qiyomat kuni ular xuddi ikki bulut yoki ikki soya va yoki saf tortgan qushlar galasi kabi kelib, o'z sohiblarining yonini olib himoya qiladi. Ular o'sha kuni ulkan bir soya bo'lib kelib, bandaning ustiga soya soladi. Siz esa u soyaga qanchalar muhtoj bo'lasiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam xabar berganlaridek, ular sizni himoya qilib, shafoat so'raydilar. Yoki bu ikki sura qanotlarini yoyib, saf tortgan qushlar galasi bo'lib keladi. Nima bo'lganda ham bu suralar bandaga soya soladi va uning yonini oladi. Agar qiyomat kuni Allohga shu ikki sura bilan yo'liqsangiz, demak juda katta yutuqda bo'lasiz. Shuning uchun maslahatim, agar takrordan uzoqlashib, yana ortga qaytmoqchi bo'lsangiz, ulkan fazilati sababli Baqara va Oli Imrondan boshlang. Shuningdek, avval yod olganlaringizga Taborak va Qotsami poralariga, Yusuf, Maryam va Toho suralariga ham qayting. Bu suralarni avval yodlagansiz, ular hali ham siz bilan faqat ozgina sayqal kerak xolos. Ularni tezda tiklashda ajoyib bir yengillik topasiz. Demak, eski yodlaganlaringizni takrorlang. Bu birinchi qadam. Ikkinchi masala esa, Allohga qasamki, shaxsan o'zim yodlashda va takrorda kuch olish uchun doim shu usuldan foydalanaman. Hatto bugun ham vazifani takrorlamoqchi bo'lsam, mana shu ajoyib da'voga yuzlanaman. Istig'for aytish va la havla va la quvvata illa billah kalimasi. Qiroatni boshlashdan oldin Allohning rahmatini va mag'firatini so'rash uchun vaqt ajrating. Istig'forning eng ulug'i shudir. Allohim, sen mening Robbimdirsan. Sendan o'zga iloh yo'q. Meni sen yaratding va men sening qulingman. Kamchilik va gunohlaringizni tan oling. Allohning huzurida o'zingizni siniq tuting, chunki Alloh buni yaxshi ko'radi. Keyin esa la havla va la quvvata illa billah deng. Siz bu bilan Allohga nola qilasiz. Ey Robbim, meni bu zaiflik va unutish holatidan zikr va kuchli xotira holatiga o'zing o'tkaz. Sening yordamingsiz menda hech qanday kuch yo'q. Bu go'zal usuldir. Uni ko'p bora takrorlang. So'ngra quvilgan shayton yomonligidan Allohdan panoh so'rang va bismillah deb boshlang. Shunda Alloh yo'llaringizni ochib qo'yganiga guvoh bo'lasiz. Bu ikkinchi masala. Uchinchi masala. Shuni unutmangki, maqsad shunchaki Qur'onni yodlab olish emas. Asl maqsad to Allohga yo'liqquningizcha
Qur'on yo'lida bardavom bo'lishdir. Agar Alloh sizni bu yo'lda sodiq ekaningizni ko'rsa va Qur'onni to'liq yodlab bitirmasingizdan joningizni olsa ham, siz qiyomatda baribir qorilar, Qur'on hofizlari qatorida tiriltirilasiz. Chunki xolis niyatning o'zi kifoya. Endi astoydil harakat qilib, takrorlab yodlasangiz, mukofot qanday bo'larkin-a? Shu o'rinda Allohning mana bu so'zini eslaylik. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله يا الله العظمة. Qarang, bu qanday buyuk marhamat. Ko'ryapsizmi? U manziliga yetmadi, lekin yo'lga xolis niyat bilan chiqqani uchun Alloh uning mukofotini kafolatlab qo'ydi. Chunki Alloh ash-shakur, ya'ni ozgina amalni ham ko'p taqdirlovchi zotdir. 4-masala va bu juda muhim nuqtadir. O'zingizga Qur'oniy hamrohlar toping. Sizni o'z nafsingiz yomonligidan himoya qiladigan do'stlar tuting. Agar nafs bo'sh qolsa, shayton unga darhol hukmronlik qiladi va ich-ichiga yomonlikni yoyadi. Chunki nafs tabiatan yomonlikka buyuruvchidir, magar Alloh rahim qilganlargina bundan mustasno. Alloh bizga buni shunday bayon qiladi. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Qur'on ahli bilan birga bo'lishda sabrli bo'ling. Masjidda o'tirishlar, soatlab qilingan takrorlar, oyatlarni ovoz chiqarib o'qishlar, bularning bari yozib qo'yiladi va aslo zoya ketmaydi. Alloh sizning bu zahmatlaringizni aslo bekorga ketkazmaydi. Aynan shunday hamrohlik sizni nafsingizning yomon mayllaridan himoya qiladi. Agar inson yolg'izlanib, solih hamrohlarsiz qolsa, u zaiflashadi. Ammo Qur'on ahli orasida bo'lsangiz, qayta tirilasiz, yashnaysiz, nurga to'lasiz. 5-masala. Qur'on ahli haqida o'qing. Qur'onni yod olgan, tilovat qilgan va uni xatm qilgan zotlarning siyratlarini o'qing. Siz uning rivoyati bilan yod olayotgan Imom Hafs haqida o'qing. Buyuk imom Shuba haqida ham o'qing. Imom Shubaning vafoti haqida o'qing. Bu haqiqatan aql bovar qilmas voqeadir. Jon berayotganlarda qizlari yig'layotgan edi. Shunda u zot dedilar: "Nega yig'layapsan? Axir Allohga qasamki, ana bu burchakda men Qur'onni minglab marta xatm qilganman." Aqlga sig'maydi. Qur'on ahli Allohning roziligiga yetishishga shoshilgan zotlar. Qarang, ularning hayoti Qur'on bilan qanday nurga to'lgan, ular qanday aziz qilinganlar. Allohdan bizni ham ular qatoriga qo'shishini so'raymiz. 6-masala. Allohning sizga bergan ne'matlari haqida tafakkur qiling. Qarang, u zot sizni qanchalar siylagan va bu zamonda yodlashni naqadar oson qilib qo'ygan. Avvallari mushaf, ya'ni Qur'on kitoblari hamma joyda ham topilavermas edi. Odamlar yodlash uchun yog'och laflardan foydalanishardi. Laflarga siyoh bilan yozishar. Ba'zan esa oyatlar o'chib, chaplanib ketardi. Bu juda mashaqqatli edi. Bugun esa Qur'on qo'lingizda, unga yetishish juda oson. Bugun sizda istalgan vaqtda takror qilish uchun hamrohingiz bor. Men do'stlarimga doim aytaman. Allohning bizga bergan ne'matlaridan biri bu tartil ilovasidir. U sun'iy intellekt yordamida Qur'onni sizdan tekshirib oladi. Biz hozir suratga olayotganimiz ham aynan shu tartil ilovasi uchundir. Bu ajoyib narsa. Ilovaga qarab tilovat qilasiz. U esa xuddi qarshingizda ustoz o'tirib, sizni tekshirayotgandek kuzatib boradi. Agar xato qilsangiz, darhol sizni ogohlantiradi. Qarang, qanday oson-a? Bu ayni mana bu oyatning tasdig'idir. Dar haqiqat, biz Qur'onni zikr uchun oson qilib qo'ydik. Qani, eslovchi bormi? Siz ayting: "Ey Allohim, men eslovchilardanman. Axir uni o'zing oson qilib qo'yding-ku."
Alloh sizga ato etgan bu ne'matlarni qalbingizdan his qiling. 7-masala. To'xtab qolganingiz muhim emas. Muhimi, siz yana ortga qaytdingiz. To'xtab qoldim, izdan chiqdim degan bu o'y-xayollar qafasdan chiqing. Bu fikrlarni ortga uloqtiring. Mana, qaytdingiz-ku. Endi shunday deng. Alhamdulillah, uning fazli ila xayrli ishlar mukammal bo'ladi. Bu yo'lda davom eting va aslo to'xtamang. Insonning tolishi yoki g'ayrati pasayib turishi bu mutlaqo tabiiy holat. Har bir hofizi Qur'on buni boshidan o'tkazadi. Qayta olganingizning o'ziyoq Alloh sizni yaxshi ko'rishidan dalolatdir. Uzilib qolmang, noumid bo'lmang. 8-masala. Biz shunday zamonda yashayapmizki, qalb kasalliklari keng tarqalgan. Tibbiyot rivojlandi, ammo u faqat tana kasallarini davolaydi xolos. Qalbchi? Qalb nima bo'ladi? Unga ma'naviy, ruhiy shifo kerak. Harom nazarlarga, musiqaga, behuda tomoshalarga va hech qanday foydasi yo'q mashhurlarni kuzatishga bog'lanib qolgan bu qalbni qanday davolayman? Bu kasalliklardan qanday qutulamiz? Faqat Qur'on bilan. وننزل من القرآن ما هو شفاء Allohdan o'zga iloh yo'q. Sizning shifoingiz, ma'naviy davoingiz Allohga qasamki, faqat Qur'ondadir. Qur'on ayni shifoning o'zidir. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين U ham shifo, ham rahmatdir. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Biz Allohdan uning nazaridan qolib, tashlab qo'yilishdan panoh so'raymiz. Qur'onga yaqin bo'lishingiz sizga shifo va rahmat kelishining bir belgisidir. Mening aytar so'zim shudir.